Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana sizlarni biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan va qo'llab-quvvatlab borayotganingizdan bahoyatda xursandmiz. Agar birinchi marta kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga taqdim etayotgan ushbu liboslar eng so'nggi modadagi zamonaviy uslubda tikilgan to'y tantanalarida va bayram oqshomlarida kiyishga mos bo'lgan oqshom liboslardir. Ushbu liboslarning barchasi Turkiyaniki. Liboslar Turkiyadan buyurtma asosida olib kelinadi. YouTube kanalimizga joylab kelayotgan liboslarning ko'pchiligi sotuvda bor. Narxlarini Telegram silkamiz orqali kirib bilib olishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telegram silkamni va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qanday savollaringiz, taklif murojaatlaringiz bo'lsa, ushbu telefon raqamimiz yoki Telegram silkamiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va istaklaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, bemalol biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. Boringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'ling.